2017 yil Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidagi umumiy yer maydoni 9.1 gektardan iborat bo'sh turgan sobiq Epigrow fabrikasi investitsiya kiritish sharti bilan nol xarid qiymatida ajratib berilgan edi. Korxonaga 2018 yilda 20 million dollar imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Buning evaziga Shvetsariyaning zamonaviy ip kalava ishlab chiqarish texnologiyalari keltirib o'rnatildi. Shuningdek, faoliyatning dastlabki davrida korxona tomonidan jami qiymati 27 million dollardan iborat investitsiya o'zlashtirildi va 300 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. İkinci bosqichda qiymati 155.4 milyard so'mlik paxta tolasidan hamda kimyoviy tolalar aralashmasidan ip kalava tayyor mato ishlab chiqarishni tashkil etish loyihasini amalga oshirish evaziga 400 nafar yangi ish o'rinlari yaratildi. Bugun esa bu raqamlar salmog'i yanada ortdi. 2018 va 2023 yillar davomida 83 million dollarlik investitsiyalar joriy qilindi. Buni evaziga paxta xomashyosini qayta ishlashdan to tayyor trikotaj kiyim mahsulotlari ishlab chiqarish jarayonigacha bo'lgan loyihalar amalga oshirildi. Loyihaning 3-chi bosqichida maqsadlar yanada katta olindi. Har biri 7000 kvadrat metrli 5 qavatli bino qurib bitkazildi. Bu esa 1000 nafar ishchi o'rin yaratilishiga asos bo'ldi. Umumiy qiymati 200 milliard so'mdan iborat bo'lgan tikuvchilik kompleksi faoliyati tashkil etilishi tabiiyki ishlab chiqarish ko'lamini ham kengaytirdi. Buni evaziga bugungi kunda 3747 nafar ishchi xodim faoliyat ko'rsatadigan bo'lsa, mana 2023 yilda yirik katta bitta loyihani amalga oshirilib, 150 milliard so'mlik investitsiya o'zlashtirildi. Bugungi kunda mana ishlab chiqaradigan tayyor trikotaj kiyim mahsulotlarimiz jahon bozorlariga o'z o'rnini egallab, yil davomida amalga oshirilgan eksport qariyb 35 million dollarni tashkil qilyapti. Bugun jamiyatda faoliyat olib borayotgan ishchilarning barchasi mahalliy yoshlar va xotin-qizlar hissasiga to'g'ri keladi. 2021 yildan buyon qadoqlash bo'lim mudiri vazifasida o'z ishimni yuritib boshladim. Men bu yerda ishga kirganimdan juda ham xursandman. Korxonamiz juda ham ko'p qulayliklarga ega. Bu yerda ahil jamoa bilan birgalikda ish faoliyatimizni yuritamiz. Oyliklarimiz ham o'z vaqtida to'lanadi. Bizga shunday kattadan katta sharoitlar yaratib bergan prezidentimizga kattakon tashakkurimizni bildiramiz. Hozirda jamiyat dunyoning 20 dan ortiq mamlakatlari bilan hamkorlik qilib kelmoqda. Yevropaning eng katta bozorlarida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yorlig'i bilan yangi brenddagi mahsulotlar yetkazib berilyapti. Yangi liniyaning ishga tushirilishi esa yana qo'shimcha imkoniyatlarni taqdim qildi. Ishlab chiqarish jarayonlarini kengaytirish borasida ishlar amalga oshirilyapti. Bu ya'ni o'zimizda yetishtiriladigan paxta xomashyosini to'liq jarayonlarni amalga oshirish. Mana bizda matoni 9 jarayoni oldin 42 dastgohda amalga oshirilgan bo'lsa, bugungi kunda yana shu to'qiladigan matoni 25-30 tonnaga yetkazish, kunlik ishlab chiqarishni yetkazish maqsadida Germaniyaning Mayer kompaniyasidan 72 dastgoh olib kelib o'rnatildi. Buni umumiy qiymati 4 million dollarni tashkil qiladi. Bunda 500 nafardan ortiq ishchi xodim faoliyat olib boradi. So'nggi yillarda Buxoroda 10 paxta to'qimachilik yo'nalishidagi klasterlar faoliyati yo'lga qo'yildi. O'tgan 5 yil davomida viloyat bo'yicha paxta tolasini qayta ishlash darajasi 28% dan 76%ga, ip kalava ishlab chiqarish quvvati 69 ming tonnadan 112 ming tonnaga, ip gazlama ishlab chiqarish quvvati 4,5 milliard kvadrat metrga yoki 9.9 barobarga o'sdi. Bu ko'rsatkichlar esa yuqorilashda davom etmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.